Barchaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, assalomu alaykum kanalimiz mehmonlari. Bugun biz Andijon shahriga kelganmiz. Sababi mebellari, sizlarga oshxona mebellarini tanishtirib o'tish maqsadida. Bundan buyog'iga mana juda ko'pchilik hozir mebellarga ish tushyapti. Xudo xolisa sizga ham oshxona mebellari kerak bo'lsa, tanishtirib o'tamiz. Narxlar ma'qul bo'lsa, ekranda turgan nomerlarga kanalimiz nomidan murojaat qila olasizlar. Hozir juda ham vibri ko'p joyda turganmiz. Do'stlar, mana ko'rishingiz mumkin. Bu yerdan xohlagan o'sha sizga kerakli bo'lgan oshxona mebellarini yasatqizib olib ketishingiz mumkin. Tayyorlari ham bor, razmeriga tushsa sizga agar bemalol 1 kun 2 kunni ichida sizga yetkazib beriladi. Vodiy ichida yetkazib berish xizmatlari bor. Qolgan yerlarga kelishuv asosida ham xizmatlar ko'rsatiladi. Aytib o'tganimizdek, Andijon jahon bozoridamiz. Bilmaganlar uchun ushbu bozor haftaning payshanba hamda yakshanba kunlar bo'lib o'tadi. Kela olasizlar, kelmoqchi bo'lganlar yoki bo'lmasa kelish imkoniyati yo'qlar. Diqqat bilan videoyimizni kuzatsanglar, oshxona mebellar narxini bilib olasiz, sifatlari qanaqa, qanaqa materiallar ishlatilgan va qayergacha xizmat qilinadi, barcha ma'lumotlar to'liq beramiz usta akamiz bilan birgalikda. Xo'p, kanalimiz mehmonlari obuna qo'ying, shunaqa kerakli videolari ko'rib borish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Bo'lmasam boshlaymiz. Mehnatimiz uchun esa hozirdan bittadan like bosib qo'yish esdan chiqmasin va kommentariy ostida ham o'zingizlar fikrlar qoldirishni unutmanglar. Bo'lmasam biz mebellarimiz tanishtirishni boshladik. Xo'p, hurmatli obunachilar, demak, obzori boshladik. Diqqat bilan kuzatib turasizlar. Shuhratbek akamiz bilan birgalikda ma'lumot beramiz. Assalomu alaykum. Yaxshi. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Dilar, rahmat. Rahmat. O'zingizlar qalay? Qiynalmayapsizlar? Rahmat, aka, charchamayapsizmi? Rahmat. Aka, bu yerda hozir necha xil nimasi bor? Necha xil haliga materialdan ishlanganlari bor? Ha, aka, bu yerda hozir 4 xil materialda ishlanganlari bor. Asosiy har xil turmanda nimalarida bor, aka. Aha, asosiy rossiyski laminat. Ha, rossiyski laminatlarni ko'rsatib boramiz hozir. Ha, juda ham chiroyli ekan mashinamiz ham, qaranglar. Juda ham chiroyli, haliga bachkana joyi yo'q ekan. Yo'q. Aka, necha metr mana bunimiz? Bunimiz razmeri 3 metrga 245 balandligi. Balandligi 245 ekan. 7 million so'm deyapmiz. Joyini masalan qayga Toshkentga bo'lami, qaysi yerga bo'lsa-da, ustunmasini, ustunovkasini bekorga qilib olib beramiz dastavkalari bekorga. Dastavka bekorga, ustunovka bekorga. Ha, mana shu holatda 7 million, ha? 7 million. Hozir mana shu sizga zakaz tushsa olib borib bera olasizmi yo vitrinaku hozir, maylimi? Bo'laradimi? Olib borib beramiz, ha. Olib borib o'rnatib beramiz, ha. Mana nima, granitmi, kafelmi, aka? Ular granit. Granit, ha? Yaxshi. Xo'p, moykasi bor. To'g'rimi? Moykalari bor. Gazimiz qanaqa bo'ladi? Gaz bu yerga tushadimi? Mana gazimiz mashinaga tushadi. Gazimiz mashinaga tushadi. Gaz bu yerga tushadi, vitichka bu yoqqa bo'lsa kerak, adashmasam-a? Vitichkasi. Yaxshi, rossiyski laminatdan bo'lgan. Rossiyski laminat. Poni chekalari plastmassa kromka. Oshirmoshalar vakuum, shanir masalan, nimasi yo'q. Yopsangiz ham o'zi yopadi. O'zi yopib oladi, unaqa dap deb yopilmaydi. Yo'q, mana nimalari ham, hamma mexanizmlari u holatda eng zo'ridan bo'lgan. Gap bo'lishi mumkin emas. 3 metr dedingizmi? Razmeri 3 metrlik. 3 metrga 240 dedingiz-a balandligini, aka. Narxini yana bitta aytaylik, mana shu 7 million so'm. 7 million so'm ekan. Olib borib dastavkasini qilib beramiz, xudo xolisa. Metrga qanaqa bo'ladi, aka, buni? Metriga hisoblab buni nima qiladigan bo'lsak, sizga 2 million 300 ming so'mdan rossiyski laminat holatida chiroyli qilib qilib beramiz. Xohlagan razmerda qilsa bo'ladimi? Xohlagan razmerda qilib beramiz. Kessa bo'laradi, kessa katta aytirish kerak bo'lsa katta aytiramiz, kichaytirsa kichaytiriladi. Juda ham zo'r. Xo'p, bu yoqdan maydalardan ham bir ko'rsataylik, aka. Ha. Bularda maydalarimizdan mana MDF materialda bo'lgan 1:20 razmeri. Bunimizni 1 million 300 ming so'mga chiroyli qilib qilib beramiz. Oshirmoshli buniki ham vakuum bo'lgan. Hozir mana shu turishi 1 million 300 ming so'mga qilib beramiz. Mana shundoq tayyor bo'ladi, hurmatli obunachilar. MDF mebeldan nimadan yasalgan materialdan juda ham zo'r. Bunisi akril materialdan bo'lgan. Narxi qanaqa bo'ladi buni? Bunisi ham 1 million 300 ming so'm. 1 metrdan oshiqqa hozir bular. 1:20lik bu. 1:20lik 1 million 300 ming so'mga mana shunday ko'rinishga kelar ekan. Yaxshi, keyingisi aka. Bular bir xilmi razmer? Bunisi laminatda bo'lgan, rossiyski laminatda. A, bunisi esa 1 million 100 ming so'mga qilib beramiz. 1 million 100 ming. Bu akrilmidi? U akril bu. Akril 1 million 300 ming. 1 million 300 ming so'm. Rossiyski laminat 1 million 100 ming. 1 million 100 ming. 1:20 razmerdagi mebelimiz mana tayyor, sizga mana shu razmer kerak bo'lsa, sizga yetkazib beriladi. Bu ham shunaqa laminatmi, aka, bular? Bunisi akril material, bunisi laminat. Laminat. Mana bunisi ham laminat. Narxi bir xil chiqadimi? Narxi bir xil laminatning. Ano
fasadlarga mana aboy qismiga ha bir mevali har xil nima qo'ysa narxi bir xil bo'ladi. Bir xil bo'laradi, o'zgarmaydi. Yo'q. Zo'r. Ruchkalari ham yaxshi mi axir? Ruchkalari ham yo'q, original ruchkalar xudo xolasa. Juda ham zo'r, demak 120 likda mana shu yer o'zida 1 2 3 4 5 6 6 ta bor ekan, 6 xil MDF-li bor, akril hamda rossiyskiy laminatlik. Xo'p, bu yo'llarimiz mana bunga kelgandikmi aka? Yo bir xilmi mana bular? Yo, bunisi razmeri 270 li bunisi. 270 razmerdagi. Bunisi ham 270, bunisi rossiyskiy laminatda bo'lgan bunisi ham. Buni ham antresollari bor. Aha. Rejilari fondi vakuumga qo'yilgan. Fondi tortib oladi. O'zi tortadi, qo'lni qismaydi. Mana moykalari, ichlari keng ishlangan uni. Ichlari juda ham chuqur ekan hatto. Zo'r nimasi. Va hozir bunisini narxiga keladigan bo'lsak, narximiz bunimizniki 6 million so'm. Mana shunda tayyor bo'lish, ha? Ha, mana shu turishi mana shunaqa holatda, razmerda bo'ladigan bo'lsa, 6 million so'mga yasab beramiz. Nechiga necha edi? Razmeri 270 ga 245. Ha, 45 balandligi ekan do'stlar. Rossiyskiy laminat buni ham ishlari qilingan. Shu orqalari granit, fondi hammasi nimasi, stollarni ustiga keladigan bo'lsa, rossiyskiy stolishnitsa deyiladi. Rossiyskiy hamma yo'g'i. Zo'r. Chegalari fondi plastmassa kromka bo'lgan. Metrga qanaqa bo'ladi bular aka? Bunisini ham 2 million 300 ming so'mdan qilib chiroyli qilib yasab beramiz. 2 million 300 mingdan qilib berilar ekan metrga. Sizni joyingizga qarab turib narx navosi o'shani hisoblab beriladi. Yaxshi. Bunisi ham shundanmi aka? Ha, bunisi ham razmeri shu bir xil, faqat gazi moykalari 10 chapi farqida. Farqida shu 10 chapda nimasi bor. Tushunarli. Zo'r. Kengisi aka? Mana mulularimiz bor. Razmeri 240 lik. Balandligi 230 ga. Masalan, gazga, vitichkaga, moykaga joylari bor. Joylari bor. Ochib berasizlar borganda nima qilishadigan bo'lsa. Buni o'zimizning narxiga keladigan bo'lsak, bunimiz 4 million so'm deb dastavkasi ichida qilib moykasi bor, yetkizdirib beramiz. Dastavka qayergacha? Dastavkamiz Toshkent viloyatiga davom, nima qilib hamma yo'g'ini qilib bera olamiz, xudo xolasa. Toshkentgacha bemalol yetkizib beriladi. Yo'q, boshqa yerlarga ham bor. Boshqa yerlarga ham bor aka, xudo xolasa. Qilib beriladi. Dastavkasi bepul aka. Texnikalarimiz bor, yetkizdirib beradi, xudo xolasa. Yaxshi, muammo yo'q ekan bo'lsa, telefonda yo'g'ini gaplashib olsanglar bo'ladi. Qancha dedingiz narxini aka? 4 million so'm. 4 million so'm. 4 million so'm. Materiali akrilmi bu? Materiali akril material bo'ladi. Akril material. Mana eshiklari buniki ham fond davchikka bo'yilgan. Aha. Juda yaxshi. Bunimiz ham shu. Zo'r. Mana ichlari keng ishlangan, chekalari fond PX bo'lgan. Rezin plastmassada bo'lgan. Yaxshi. Hurmatli obunachilar, diqqat bilan kuzatib turasizlar. Qaysi biridan ma'qul bo'lsa, sizga xohlagan razmeringizda yasab berishar ekan, muammo yo'q. Kengisi. Bunimiz razmeri 280. Bunimiz 5,5 million so'm deb yetkizdirib beramiz, masalan, qayga bo'lishi nimasi yo'q, qizig'i yo'q. 280 razmeri 230. 280 ga 230 balandligi. Balandligi 230, tushunarli. 230, bu yog'i 280 ekan. Qancha dedingiz narxini? 5,5 million. 5,5 million so'mga olib borib ustanovka qilib berilar ekan. Orqalari kafel fondi. Juda ham zo'r. Mana egani gaz balloni bular uchun, gaz balloniga joyi. Tepaga masalan nimasi yo'q desa, polkalari ham zo'r, yengil mexanizmlari ham zo'r. Balonasini olib tashlasa, aristonini qo'ysa ham bo'laveradi, masalan, bollerlarda. Tushunarli, demak. Tortmalari ham yaxshisidan, nimasi yo'q. Zo'r. Bu yerga gaz o'rnaydi, bu yoqqa vitichka, moykani xohishingizga qarab qayergadir, u yoqqa yoki bu yoqqa o'rnatsa bo'ladi. Zo'r. Kengisi. Bunisi ham 240 lik razmeri buniki hozirgidan. Narxi bir xil. Ha, narxi bir xil. 10 ga chapkasida bular hammasi 10 chaplari bor. Tushunarli, 10 chap. Zo'r, juda ham chiroyli. Mana bunimiz ham razmeri 240 lik. Bu moyka. Moykali holati. Moykali holati. 3 ta ekanda bundan, ha, hozir aka. Bundan 3 ta bor. 3 ta ekan. Qayergacha sizniki aka? Mana hammasi bizdan, balonimiz bor mana. Razmeri 240 lik, buniki arzonroq variantlarida. Ha, arzon, qulay, hamyonbop. Ha, hamyonbop. Nechi pul buni? Metrga chiqadimi, qanaqa bo'ladi? Buni razmeri 240 ga davr bo'ladi. Masalan, buni nimasi narxiga keladigan bo'lsak, buni narxi 2 million 300 ming so'mga qilib beramiz. 2 million 300 ming so'm. Ha, 2 million 300 ming so'mga razmeri buniki ham 240, balandligi 2 metrga to'g'ri keladi. Hozir mana shu turishi o'sha narxmi? Mana shu turishi o'sha narx. 240 uzunasi, balandligi necha? 2 metr. 2 metr balandligida bo'lar ekan.
eng qisqasi nechchi bo'ladi buni? Buni eng nima holati, mana shu 2 metrga uni balandligi ko'taramiz. Buna eni. Eni manaqasiga ham uzunligiga ham 240 qadar bo'ladi. Yo, qisqasi qanaqa bo'ladi? 120 bo'ladi. 120 bo'ladi. Teng o'rtasidan bo'ladi. O'rtasidan, teng o'rtasidan. Tushunarli. Demak, eng uzuni buni, hurmatli obunachilar, 240 bo'lar ekan. Agar sizda joyingiz kattaroq bo'lsa, 2 ta yoki 1.5 ta qo'yish hisobini olinadi shunda. Mana shunda bo'ladi shunda. Masalan, buni butun bitta qilib qilana olmaydi. Mollardikini yasab berilar, masalan, buni bitta 5 metr splashni o'qisa bo'ladi. Bitta 5 metr splashni. Buni 5 metrlik joyiga splashni o'qib bo'lmaydi. Yo'q, splashni qilib bo'lmaydi bularni. Tushunarli. Splashni 240 bo'lishi mumkin yoki 1.20 shunda. Juplab qo'ysa bo'lishi mumkin shunda, nimasida. Bunisimizga keladigan bo'lsa 2 metrlik razmeri. Bunimiz narxi 1.800.000 so'mga qilib beramiz. 1.800.000 so'mga tayyorlab beramiz. Mana shu holatda aka. Balandligi 2. Buniki ham balandligi 2. Yaxshi. Material nima ketyapti hozir? Bularniki akril bo'ldi. Arginimizniki laminatga bo'lgan, rossiyskiga. Bu ham akril. Bu ham akril, bu ham. Narxi bir xil. Narxlari bir xil hammasi bularniki. Bir xil. Bu ham akril aka, bu ham akril, akril. Bu uzunroqmi hozir? Yo'q, bir xil, razmeri 2 metr bularning. Razmeri bir xil ekan. Yaxshi. Bunimiz esa 1.5. 1.5ligimiz, balandligi 2. Balandligi 2. Laminat mendi bu? Bu laminat. Rossiyskiy laminat. Nechi pul chiqadi buni? Buni 1.5 millionga qilib beramiz. 1.5 million mana shu turgan holati. Mana shu turish holati 1.5 million. Buni kessa bo'laradi-da, laminatlini yoki kessa bo'lmaydimi? Yo'q, buni kessa mana shu holatiga qilinadi endi, bu. Moki-poki qilsa qo'yib berishimiz mumkin. Tushunarli, tushunarli. Demak, shu mebellarimiz, hurmatli obunachilar, Xurshidbek akamizni oshxona mebellari hozir ishlash joylaridan bir sizlarga ozgina video tayyorlab beramiz. Birinchi qo'l o'zlarini ishlab chiqargan ishlari bu yerda joylarda sotishar ekan. Bemalol zakaz bera olasizlar. Do'koni bor, mebel do'koni bor. Asosan Vohadan murojaat qilishyapti. Aka-ukalar bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Sizlarga optim narxlarda kelishuv asosida yasab tayyorlab jo'natib yuborishadi. Bemalol ishlarini hozir ish joylarini ham ko'rsatamiz. Ekranda nomerlar turibdi. Akamiz ismlari Xurshidbek, yana bir marta Shuhratbek. Akamiz ismlari Shuhratbek, yana bir marta eslatib o'tamiz. Murojaat qila olasizlar kanalimiz nomidan, xudo xolisa narxini ham chiroyli qilib, yengillashtirib qilib beriladi. Bo'lmasam Shuhratbek aka, rahmat sizga ma'lumotlar uchun. Siz shu yerda qoladigan bo'lsangiz, bor texingizni ham bir ko'rsatamiz. Borib bir texni. Bolalar bor, shogirdlar, akalar bor. Ishchilar bor, xudo xolasa, borib ko'rilgan mol nimasi yo'q. Rahmat ma'lumotlar uchun aka, telefon qilishsa, bo'lmasa o'zingiz bitta nomer bo'ladimi aka? Ikkita nomer bo'ladi. Ikkita nomer bo'ladi. Ikkisi ham ishlaydi, postoyanni yonib. Kim javob beradi unga? Bittamizga akam, bittasiga o'zim javob beraman. O'zingiz aka. Yaxshi, demak, hurmatli obunachilar, akalarning nomerlarini qoldirdik ekranga. Murojaat qila olasizlar. Oshxona mebellari kerak bo'lsa, kanalimiz nomidan albatta. Xudo xolasa. Rahmat aka. Xo'p, rahmat. Demak, hurmatli obunachilar, videoyimiz davom sexdan bo'ladi. Hozircha esa sizlarga mana shu tayyor mebellarni ko'rsatib o'tdik. U yerda ham jicha qisqagina video qilib beramiz. Diqqat bilan kuzatib turasizlar. E'tiboringizlar uchun esa rahmat. Ko'rayotgan kuzatuvchilar, videoda xato kamchilik bo'lgan bo'lsa, sizlardan uzr so'raymiz. Shunaqa videolarni chiqarishda davom etamiz. Obuna bo'lmaganlar obuna qo'yish esdan chiqmasin. Mehnatimizga esa munosib baholab, bittadan like bosib, kommentariya ostida o'zingizlar fikrlaringizni qoldirib turasizlar. Videoyimiz davomi ishlab chiqarish joylardan bo'ladi. Usta akalarimizga rahmat. Barchalarga sog' bo'linglar. Shunaqa foydali videolarda ko'rishguncha sog' va salomat bo'linglar. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana usta akalarimizni ishlab chiqarish joylariga ham keldik. Bir ustaxonalarni ham ko'rib qo'yasizlar. Birinchi qo'l ustalari o'zlari yasab bozorga olib chiqishadi. Mana bu stanoklarda razmer kesishar ekan. Bu yoqda hozir Surxondaryo Denov degan joyiga ketyapgan zakazlar bor ekan. U juda ham hali do'konga ekan, juda ham ko'p bu yerda upakovka qilishibdi. Isuzidan chiqarib yuborishar ekan buni do'konga, do'konchi foydalanmoqchi bo'lgan do'konchi aka-ukalar murojaat qilar ekan sizlar. Mana shu nimamiz, mebelimiz upakovka. Bittasi bir komplekt. Har bittasi bir komplektmi aka buni? 60 komplekt.
60 ta ish bor bu yerda. Endi bir kishiga mi bu yo ko'pchilikka? Bir kishi magazinga ekan, katta magazin shikiliga aka. Xo'p, 60 komplekt narsa bor ekan, har bitta mana upakovkamiz, hurmatli obunachilar, bitta ishki ekan. Isuzidan chiqarib yuborasizlar-da buni, Isuziga joylab berishadi. Mallar nima, shunikimi? Yo boshqa narsami bular? G'aladonlar ekan bular, hurmatli obunachilar. Sizda do'kon bo'lib, do'kon mebel do'koni bo'lsa, foydalanmoqchi bo'lsangiz, birinchi qo'ldan xarid qilib, bemalol murojaat ham qila olar ekansiz. Bu yerda ham mana nimalar, g'aladonlari. Nimasi? Stalishnistalar. Ha. Xona buni ustida nima qilinadi? Bittadan ontaralichi bolalar. Bu anu xona mana yerda pichoqda narsa kesishingiz mumkin. Bu yerda ham joy ochib turib, mana shu yer kesiladimi? Rakvina gazi o'rnilar kesiladi mana shundan. Oz nechchi bu? 2 bormi akalar? 2 metrlik. 2 metrlik. Nimalarimiz o'sha oshxonani stoli desa ham bo'laradi, xona. Demak, hurmatli obunachilar, mana shu ustalarimizni ish joylari ekranda nomerlar turibdi. Bemalol murojaat qila olasizlar xonadoningizga yoki bo'lmasa do'konga optim narxda xarid qilmoqchi bo'lsangiz ham ustalarimizga murojaat qilishingiz mumkin. Albatta, kanalimiz nomidan Avtovodiydan murojaat qilish esdan chiqmasin. Rahmat e'tiboringizlar uchun. Sizlar bilan kanal admini Azamjon bo'ldi. Sizlarga foydali videolar chiqarishda davom etamiz. Sizlardan esa mehnatimiz uchun bittadan like tugmasi va kommentariya ostida o'zingizlar fikrlaringizni qoldirishni unutmanglar. Videoda xato kamchilik bo'lgan bo'lsa, ming bor uzr so'raymiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.